Do'stlar, biz 25, 24-may uchun hozir Videorolik talent olamiz. show jamoasi bilan bilan videorolik birgalikda olamiz. Kontent olamiz. Va bizani kontentimiz uchun mana shunaqa joylardan yurishimiz kerak ekan. Именно mana shu joy faxriy xohladi. Iyun kuni hammanglarni kutib qolamiz Yangi O'zbekiston bog'ida. Nechi kuni? 24 Iyun? May. May. 24-da may. May. Iyun. Uyqusirayotgani shaxdan bilinyapti bu bolani. Hey, hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'q, yaxshilikka bo'ladi. Iyun, bilasanmi, nimaga tilimda Ket, ket. o'rnashib qoldi, bilasanmi? Nimaga? O'chirmading videoni hali? Chunki Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz birgalikda, Show jamoasi bilan birgalikda Yangi O'zbekiston bog'iga keldik. Sizlar uchun zo'r video olyapmiz. Mana tepaga chiqib ketishyapti, qaranglar. Xudo xohlasa 24, 25 may kunlari, shanba, yakshanba kunlari hammanglarni Yangi O'zbekiston bog'ida kutib qolamiz konsertda. Yil bitiruvchilar bormi? O'quv yilini birga tamomlaymiz. Hammanglar kelinglar.